Unda tendirlar yotqizib oldik. Abdumalik tendirlari. Andijondamiz. Andijondamiz, Andijon viloyatida. Quryapman katta tendir. Bo'yi 180, eni tashi 160, ichi 1,5. Mana ko'chlab yaxshilab yotqizib oldik. Abdumalik tendirlari. Nima ekanmiz? Ha, syomka bo'lyaptimi? Nima ekanga ham bir og'iz so'z bersam. Ha. Super. Tandirga gap yo'q. Zo'r. Ajoyib tandirlar, mana Abdulmalik tandirlari bugun xudo xohlasa mana yetib keldi 11larda. Mana qurish jarayonlarini o'zinglar ko'rib turibsizlar. Ajoyib zo'r. Xudo xohlasa akalarimiz tani joni sog' bo'lsin. Qo'llari dard ko'rmasin, gap yo'q. Tandirlar nihoyatda shinam, go'zal.